Hammaga hello bolalar. Men sizlar bilan Ashakir Fontor kanaliga xush kelibsizlar. Meni kuzatuvchilarim, like bosib qo'yinglar, iltimos. Men 100 ta ham bo'lganim yo'q hali. Bolalar, men sizlarga Google'dan o'yin o'ynashinglar mumkin. Chunki men shu payt aytmay turgan edim, lekin endiroq esimga tushib ketdi. Agar sizlar basketbol 2012 deb yozsanglar, Google'dan mana shu o'yin chiqib keladi va sizlar buni telefonda ham o'ynab ko'rishinglar mumkin. Men telefonda o'ynayapman. Mana bu sochi anaqa. Agar sizlar men 5 tadan kam tushiradigan bo'lsam, like bosmaysizlar. Agar men 5 tadan ko'p tushiradigan bo'lsam, like bosasizlar. Mana bo'ldi, 6 ta tushdi. Like bosinglar tezda. Adolatdan emas. Agar like bosmasanglar. Qani ana bolalar, sizlar hozir like tezda bosib qo'yinglar, chunki sizlar yutqazdinglar. Agar sizlar mendan ko'p mashina o'ynab turib, mendan ko'p tushirsanglar, kommentariyaga yozib qoldiring. Bizlar endi keyingi videomizga chiqamiz. Bolalar, e'tibor qilmanglar, telefonim xuddi shunday bo'lib qoldi. Hozir Google'ga kiradi. Agar sizlar ko'pchilik futbol o'ynashga qiziqadi. Agar kimdir futbolga qiziqqan bo'lsa, futbol o'ynashni yaxshi ko'rsa, masalan, sizlar London 2012 soccer deb yozsanglar chiqadi. To'xta, soccer 2012 Doodle. Nima bu? O'yin? A, bu telefonniki bo'lsa kerak. Ha. Ne? Okay. No. Bittasi ketib qoldi. Yaxshi to'sdim. Yana bittasi to'sdim. Va sizlar nechta to'sdinglar? Kommentariyaga yozib qoldiringlar. Yo'q. Oltita. Sizlar nechta to'sganinglarda albatta kommentariyaga yozib qoldiring. Chiq. Hani yana nimalar bor buni taglarida? Oh, yaxshi. Chiqamiz. Yana chiqib ketadi. To'g'rimi? Chiq. Yana Google'dan chiqib ketib qoldi. E'tibor qilmaysizlar. Agar sizlar yana bitta qiziq o'yin topib qo'ydim. Bu Champion Island. Champion Island. Islandiya deb yozib o'tirmanglar. Champion Island. Qani? Kirasizlar. Yana mana shu o'yinga kirasizlar. O'yin chiqadi. Ozgina o'ynagan edim. Masalan, sizlar basketbol o'ynashinglar mumkin. Basketbol, hattoki tennis. Hamma narsa. Hozir men bitta tennisdan o'ynab ko'raman. 3 uchun. Bitta o'tib ketdi. 30 marta qilish kerak ekan. Bu bitta o'tkazdirdi. Mana yana bitta. $1000. O. Qiyin ekan. Bu ham o'zi qiyin edi. Yo'q, bola. Yaxshi. Agar sizlar mana shu paytda like bosmagan bo'lsanglar, qiziq paytda like bosib qo'yinglar. Qani, bola o'yna. Yo'q, agar men yutqazsam, подписаться ham bosmaydi. Yutqazsam, конечно. Qani 10 ta. Like bosasizlar endi. Lekin yutishim kerak. Qaytyapti. Qani bolalar qaytganligi uchun buni shu o'yinni o'ynab olamiz. Ya'ni bu paytda sizlar like bosib qo'yinglar. Va подписаться ham. Va 21 ta yaxshi. Tezda chiqaryapti, ko'p chiqarar ekan. Bu juda ham qiyin ekan. Va 28 ta. Ikkita qoldi. Ikkisi ham bo'ldi. Qatyapti. O, ana 30 ta bo'ldik. Yutdim, endi подписаться ham, like-ni ham bosib qo'yinglar. Chiqamiz. Yana har xil o'yinlar bor. Agar sizlar monga kirsanglar, bu yerda. Mana shu o'yin chiqadi. Kamroq qilib o'yin otish o'yinni, chunki hozir siz yutqazyapsiz, axir bu 100 ta qildi o'sha deyotgan bo'lsanglar, adashasizlar, chunki men kamon otishdan birinchi o'rinman. Agar yutqazsam, endi o'zimagina aybim bo'ladi. Chunki bu 1200 ta qildi-ku. Deyapsizlarmi, lekin men xotiram yana ko'proq chiqsin. Men bir marta o'ynab ko'rdim, yutdim. Sizlar ham oson maza qilib o'ynaysizlar degan umiddaman. Mana ko'rdinglarmi, уже yetib oldim. 2100 ta qilgan bo'lsa, men 2500 ta qildim. Nima? Nima 2000? E bo'ldi, bola, tez tez qilaylik. Orqamda qolib ketdi. 3000. O o o yomon bu. O o o o o bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yutdik, yutdik deyarli, yutdik. 5400, 5000 уже sekund 0 0 0 0 0. Tezroq, tezroq, tezroq. Bola, tezroq, tezroq ishlaymiz. Ana, bo'ldi, mana 7600 ta ham bo'lib oldik. Yana chiqamiz. Men aytgandek, basketbol o'yini ham bor ekan. Lekin hozir men buni o'ynab ko'ra olmayman. Shuning uchun, bolalar, men buni ikkinchi qismini ham chiqaraman. Hattoki mana shu o'yinlarda o'ynab ham ko'raman. Shuning uchun hammaga xayr.